bismillah vassalotu vasalam ala rasullohi vad iymonni mustahkamlashlik uchun eng yaxshi yo'l iymonni mustahkamlashlik uchun eng yaxshi yo'l olloh subhana va taoloni tanish ollohni tanishlik bu iymonni mustahkam qiladi o'zi iymonni aslisi qalbdagi ma'rifat inson qalbida ma'rifat paydo bo'lsa o'sha ma'rifatdan keyin amal paydo bo'ladi ya'ni iymonni eng birinchi boshlanishligi tasdiq bilan boshlanadi allohni tasdiqlaydi ollohni qudratini alloh taoloni karomini ollohni fazlini alloh taoloni ehsoni allohni kim ekanligini bilgan odam tasdiqlaydi haqiqatdan olloh meni robbim deydida de? yani ana shu odam keyin alloh taoloni keyin tasdiqlagan odam o'z uz o'zidan ollohni yaxshi ko'radi qalbida birinchi paydo bo'layotgan amal tasdiqdan keyin muhabbat inson ollohni yaxshi ko'radi hozir masalan qaysi birimiz alloh taoloni yaxshi ko'rmaymiz ha? hammamiz yaxshi ko'ramiz olloh bizni yaxshi ko'radimi nima gumondasiz albatta alloh taolo hammamizni yaxshi ko'radi yaxshi ko'rganliki uchun mana shu holatga solib qo'yibdi hammamizni olloh yaxshi ko'rganligi uchun iymon berib qo'yibdi qisqasiki ollohni qancha taning ollohni shuncha yaxshi ko'rasiz shunchalik qo'rqasiz ollohdan ollohni yaxshi ko'rish ollohdan qo'rqishlik bu mana shu hamma amallarni rukni asosiy ibodati rukni shu o'zi iymon ziyoda bo'ladi ollohni tanishlik bilan ziyoda bo'laveradi ollohni qiladigan ishlarini ko'ring iymon yana ziyoda bo'laveradi koinotda olloh taoloni qilgan ishlarini ko'rsa yana inson alloh taoloni taniydi allohni maxluqotlarini ko'rib tadabbur tafakkur qilsa inson shu narsalardan yana ham iymoni ziyoda bo'laveradi qisqasi mana bu xulosa qilib aytganda iymonni ziyoda qilayotgan narsa ollohni tani tanish bo'ladi qur'on ollohni tanitadigan kitob boshidan oxirigacha shu qur'on boshidan oxirigacha bitta mavzu ollohni tanitishlik hattoki ibn abbos roziyallohu anhu oyatni tafsirida men inson va jinlarni faqat menga ibodat qilishlik uchungina yaratdim degan oyatini illa lia deb tafsir qilgan ekanlar meni tanish uchun yaratdim degan inson yaratilishligidan maqsad o'zi ibodat ibodat allohni tanishliksiz bo'lmaydi ollohni tanimasdan turib ibodat qilib bo'lmaydi ollohni tanimasdan turib u allohni tanimasa iymon bo'lmaydi u qalbda ma'rifat bo'ladi shu ma'rifat ustiga keyin amal quriladi qalbdagi amallar muhabbat xavf ollohdan qo'rqish ollohni yaxshi ko'rish ollohdan qo'rqish ollohga suyanish olloh taoloni yaxshi ko'rgan do'stlarini yaxshi ko'rish olloh yomon ko'rgan odamlarni yomon ko'rishlik bu qalbdagi amallar bular mana shu amallarni hammasi qalbdagi ilmdan ma'rifatdan kelib chiqadi shuning uchun şey iymonni ziyoda qilayotgan narsa bu ilm o'rganishlik nimani o'rganishlik <laughs> ollohni taniydigan ilm o'rganishlik bu asmoiy sifatlarni o'rganishlik bilan bo'ladi alloh taoloni ism sifatlarini o'rgansa uni sharhi bilan yaxshilab o'qisa o'rgansa eshitsa ollohni kimligini keyin koinotga qarang tadabbur tafakkur qiling qaramaysizlarmiqur'onda qancha joylarda bizni koinotga qarashlikka bizni havola qilgan sizlar yerda sayr qilinglar ko'ringlar alloh taolo qani yaratgan narsalariga qaranglar bu narsaosmonlar va yerdagi narsalar allohga tasbih ollohga tasbeh hammasi ya'ni fazoda suzib yuradi yer osmon bu narsalar shuncha katta katta maxluqotlar kim yaratdi buni olloh yaratdi bizni inson o'zi haqida fikr qilsin ollohni ehsonlari haqida fikr qiling olloh taoloni yaxshi ko'rmay ilojiz qolmaydi yani ana bunda iymon ziyoda bo'ladi keyin iymon ziyoda bo'ladi ollohni tanishik keyin odam o'zicha o'zi bir hamma narsani yig'ishtirib tafakkur qilishlikka o'rganishlik kerak hozir bizda mana shu telefonlar chiqqandan keyin internet chiqqandan keyin tafakkur tadabbur degan narsa yo'qolib ketdi hayol surishga vaqt yo'qda shu bekor odam shunday qo'liga telefonni olib chiqadiyu ichida titib o'tiradi darsda o'tiradimi yoki boshqa bir gaplashib suhbatlashib o'tiradimi moshinada ketyaptimi uni farqi yo'q qayerda bo'lsa qo'lida bir parcha telefon hammani qo'lida telefon qayeqdagi bo'lmag'ur narsalar bilan unisi bunga buni rasmi jo'natgan bunisi buni jo'natgan ya'ni insonlar ya'ni xuddi shu holatga kelib qoldik ya'ni qiyomat yaqin qoldi odamlar bo'lsa g'aflatda shunday o'yin kulguda lahuda yuribdi ya'ni mana bu narsalar g'aflatni g'ofil bo'lgan bo'layotgan narsalarni hammasini yig'ishtirib tadabbur qilib olloh haqida o'ylash kerak olloh haqida tadabbur qilishlik kerak tafakkur qilishlik kerak ollohni maxluqotlariga qarang o'ylang olloh taoloni o'zini zotida o'ylang b alloh taolo o'zini tanishtirgan yo'llar bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday ibodat qilganlar ollohga ollohni jaloli ollohni azomati ollohni majdi karomi fali mana bu haqda odam tadabbur qilsa o'z o'zidan ollohni yaxshi ko'radi ollohni yaxshi ko'rgan odam olloh uchun o'zini hamma narsaga alloh taologa tayyor bo'ladi birinchi shunday boshini sajdaga qo'yib yiqiladi nima uchun fir'avnni sehrgarlari sajdaga yiqildi o'sha holatda muso alayhissalom bilan talashgani kelgan maydonga chiqqan ular ular kelganda pul uchun kelgan o'zi fir'avnga aytganki ey fir'avn agarda biz musodan g'olib bo'lsak bir narsa berasanmi degan ya'ni pulni dardida kelgan fir'avn aytdiki nafaqat pul sizlar menga eng yaqin odamlarim bo'lasizlar degan sizlar meni eng yaqin odamlarim bo'lasizlar shunda muso alayhissalomga Ta alloh taolo mo'jiza ko'rsatib ularni qo'llaridagi asolari ajdarho bo'lib katta bir ilon bo'lib turib ularni qilgan nayranglarini hammasini yutib yuborganda ular bilishdiki muso alayhissalom haq payg'ambar ekanligini bilgan zahoti shundoq peshonalari bilan sajda qilib yiqildilar sehrgarlar sajda qilib yiqilib aytdilarki olloh robbil alaminga iymon keltirdik deyishdi iymon keltirdik deyishdan oldin sajdaga yiqildi ular avval sajdaga ki, yiqilib keyin iymon keltirdik deyapti hozir bizni gapimiz oldinga o'tib ketgan amal yo'q iymon keltirdik biz biz mo'minlarmiz deyiladi peshona sajdaga tegmaydi biz mo'minlarni holatimiz deyiladi aroq ichadi zino qiladi hamma yomon ishlar qilinadi bu nimadan bu mana bu nima uchun firavnni sehrgarlari shunday o'sha zahoti sajdaga yiqildi keyin bi robbil alamin olamlar robbisi ollohga iymon keltirdik deyapti chunki iymon birinchi o'zi qalbga o'rnashadi insonni qalbiga iymon o'rnashgandan keyin amal qilmay iloji yo'q birinchi qilayotgan ishi shunday inson sajdaga yiqiladi sajda qilib to'ymaydi inson olloh taoloni yaxshi ko'radi shuning uchun olloh bilan xoliy qolsa inson yaxshi ko'radi o'sha uchun ham salaf solihinlarni odatlari olloh bilan xoli qolishlikni yaxshi ko'rgan ular a bizda bo'lsa xoli qolsa zerikib ketadi shu namozda salom berishlik bilan bir tomonga salom berganda o'zi qo'l cho'ntagiga kiradi telefonni olib chiqish uchun ikkinchi tomonga salom bergan paytda o'zi telefon chiqib shuni yoqadi nimalar xatlar kelgan ding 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 xatlar kelgan hammasini o'qish kerak o'shanda shunchalik darajada biz mana shu g'ofil bo'lib qoldik u namoz o'qib bo'lgandan keyin hali zikrlari bor uni uni tasbehlari bor yo'q mana shunchalik darajada bir ollohl mustaan <minutes> shu holatga kirib ketdik ya'ni iymonni xullasaki iymonni ziyoda qilayotgan narsa ollohni <off> tanish ollohni kitobini o'qishlik <authorityICEOVER> <jogo> qur'on o'qishlik ko'p namoz o'qishlik ibodatlar qilishlik solih amallar bularni hamma hammasi olloh taoloni tanishlikni ustiga quriladi ollohni tanigan odam olloh yo'lida hamma narsasini beradi ollohni tanigan odam olloh uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi ya'ni ehson qil desa ehson qiladi namoz o'qi namoz o'qiydi u odam bo'ldi olloh uchun deydi mana payg'ambarlar buni katta bir misollari bu allohu alam